Bizlar boshlaymiz. Balansimizda hozir 0. Sizlar bilan birgalikda to'ldiramiz balansimiz xullas. Xo'p, men har doimgidek trek orqali to'ldiraman. Xo'p. Bu yoqda adres ustiga bosib ko'chirib olamiz va Binance'ga kiramiz. Binance'da 3000 pulimiz bor va bu yoqda mana shu pulimizni hammasini tiqaveramiz va stavka ham bor bu kechga. Xo'p, bosamiz. Şu 1 minut. Xo'sh, bu yoqqa login parolamizni kiritamiz. Videoni shu joyini chopib tashlayman. Uzr. Xo'p, oxirgi nimani ham kiritamiz, bo'ldi. Bizani pulimiz ketdi. Короче, xbetga tushishi bilan davom qilamiz. Xo'sh. Xo'p, pulimiz kelib tushdi, qaranglar. 38 million bo'ldi. Shuni endi ko'paytiramiz. Vampir o'yinni o'ynaymiz. Kecha juda ham zo'r yutib bergandi. Xo'sh, mana shunga kechagi strategiya bo'yicha o'ynaymiz do'stlar. Bu balans normalniy. Xo'p, qaranglar, minimalkani tushiramiz. 5200 qilaylik. Chunki balansimizda pul ko'p. Sizlar 3400, 3000 dan yuqori summa qilinglar xullas, balansga qarab. Qaysi yo'lakda bo'lsa ham 3 ta bir xil rasm to'g'ri kelguncha aylantirib turamiz. Yapling. Chiqmaydi-yu rasmchalar. Mana, o'ng tomonda 3 ta yashil butulka to'g'ri kelib qoldi. Ana endi biz boshlaymiz. Har kim o'z balansdan bog'liq 250 ming so'mdan boshlaymiz. Ko'ramiz qancha qilib bilamiz. 38700 pulimiz bor. Dalshi yana aylantiramiz. 750 normal yana bitta. Ana endi oshiramiz, короче. 450. Yana oshiramiz. 550. Yana qo'shib boraveramiz. 750. Qo'shamiz 850. Dalshi. Qo'shamiz yana 950. 1 million 50 dalshi ketamiz endi. Dalshi. Xo'p. Давай. Qo'shamiz, короче. 1,5 million qilamiz. Normalniy beradi lekin. Yaxshi. Xo'sh. Davay. Nimagadir yaxshi bermayapti. Oshiramiz, короче, 2,5 million. Ketdik. Ana bu normalniy nima? Dalchi. 50. 7 million 700 dalchi. Xo'sh, 5 millionga aylantiramiz. Dalchi bo'lsamiz o'zi 2 ta berish kerak bo'ladi. Tushunmayapman-da bu o'yinga, короче. Normal 36. Короче, azart yondi, azart yondi. Yana bir xil summani kutamiz. Xbetda qiyin ekan. Bildingizlarmi? Xbetda va qiyin ekan. Minimalkani oshirib aylantiramiz. 3 ta yana bir xil chiqishini kutamiz, короче. 3 ta chiqdi o'ng tomondan. Ketdik. 570 qilamiz shu summadan. Dalchi. Normalniy. Yana bitta. 1 millionlik aylantiramiz. Biling, qanaqa biladi, rasvo bo'lyapti. 38 million 500. Короче, xbetda bu o'yinni tavsiya qilmayman. Win-win, boshqasida kechagi videoda ko'rsizlar, normal beryapti. Xo'sh, qaysi bor slotchalardan normallisi? Xo'sh, bitta o'yinchi bor edi. Hozir topamiz.
Mana bu o'yin ham normal strategiyasini ko'rsataman. Bu ikki svetga o'xshashi kerak. Xo'p, da. Okey. Bo'lmasam ketdik, qaranglar. 125 ming so'mdan boshlaymiz. Davay. Eng kichkina yo'lakni tanlaymiz. Endi eng kattasi 3. Tushib ketdi. Dagon qilamiz. 225 ming bilan eng kichkinasi yana 5. Eng kattasi 2. Hop. 325 dalshi 5 uradimi? Tushdi. Dalshi eng kichkinasi strategiya bo'yicha o'ynaylik. Hop, oshiramiz yana. Eng kichigi 125, eng kattasi 2. Dalshi oshiramiz. 525 ming. Eng kichkinasi 125, eng kattasi 3. Hay biling, qanaqa bilatirasiz u 125. Bo'lmabdi. Короче, bu o'yin ham rasvo xullas. Xbet vashsha azart yongan bor-u. 300 ta free spin berdi tepada ko'rib turganlaringizga bol 26 dan o'tgandim. Bolshini tanlab 4200 to'g'ri turgan. 2 ga 2, 5 koeffitsient beradi ana shu o'g'da. Javob 125 ming bilan boshlaymiz, ketdik. Aytdim-ku, bitta dagonda berdi. Endi bitta menshi. 1 million 250 qilamiz endi. Dagon. Zo'r. Dalshi bitta. Dalshi. Zo'r. 44 million so'm. Ana bo'yicha zo'r-da babram bilan. Bo'lshiga o'tkazib azart yonib ketyapti. Bilar buni stavkaga qo'yaman-da pulni. Kechga addush o'yin bor, sizlarga ham tashlayman. 4200 so'm bilan aylantiramiz. 6 ga 6, 2 ga 2, 1 ga 1 chiqishini kutib, bosamiz 508 ga. Hop. Davay. Yetdi. 2 ga 2 chiqib qoldi bilet o'rtada. 3 ga 1. Yetdi. Dagon, davay. Yana yetdi. Bo'la qolsa-chi endi. Yettilar chiqyapti. Hozir bossa bermaydi, ishonmaysizlar-da. 3. 1 ga 1. Davay, tema. 420 mingdan boshlaymiz. 1 2 3 x 840 dan 1 2 3 4 dalsh 1 2 zo'r 46 milliongacha sakrat tashladi. O'rtada shoshilib bitta bosib yubordim. Menshi shu turishda 105 mingdan 1 yana bitta beradi. Dagon. Yaxshi, yana bitta zo'r bolshi. Yana bitta dagon. Yana bitta zo'r. Xo'sh. Bu strategiya ham normaliy. Chiqamiz. Ana endi kristal bitta o'ynab ko'ramiz. Xo'sh. Kristal 3600 qilamiz. 0 chiqishini kutamiz. 09 dan temalakin ishlamasa. Zo'r. Ketdik ana endi. 250 mingdan bir xil summada aylantirib turamiz. Davay. 3 4 5 0 chiqib qoldi. 350 ming. Yana dalshi bosamiz. Ana endi x oshiramiz, короче. 500 ming ketdi. 1 2 3 5x qalay? Nimalarda? Zo'r. Dalsh yana bitta berish kerak. 03. Xo'p, 1 million ketdi. Dalshi 03 qizil ishlash kerak. Ishlamaydi. Davay. Xo'p. 2 milliondan davay. O, 1-2 7 dalshi bitta ber. Normalniy 47 tushiramiz endi. Dalshi bosamiz 500 dan yana. 1 million.
Bular vashsha azartni ya, bular xbet bular chala. $2 milyon. Давай. 0308. Дальше. 05. Дальше. Ой, zo'r. Давай. Fiyolет yonib urdi. Давай. 1,5 03. Zo'r. 7 million 400. Дальше yana bitta ber. Oshiramiz tur. Давай. Normal x berish kerak-da, bile. Ахуеть. Oldu. Malla taşa malla. 7 milyon 900'dan ketdi. 1,5. Bilet 50 ga chiqarganimda zo'rg'a bilet chala. 3 endi beradi suka. Chiqaman naqq o'ynamay, din naqq qo'y bilet. Esiz shuncha. Bilet esiz ha. Shuncha ko'targanim chala. Bu-chi. Bilet bosganda berib qo'yadi. 5. Maksimal 7 milyon daha ketdik. 1. Oy. Bittara chala. 56 milyon so'm. Короче, Xbet'te azartni ko'rdingizlar, qaysi o'yinlar rasvo, qaysi zo'r, qaysi bo'lmaydi. Короче, normali. Bittada tars berib qo'ydi. 3800. 1 2 3 4 da 300. Yo'q, 125 dan boshlaymiz. 1 2 oshiramiz 250. 2 normal yana bitta. 1 2 3 4 5 6 500 mingga oshiramiz. 7 8 9 dalshi 10 61 million so'm zo'r. 1x ko'tardik balansimiz уже zo'r. Nice. Короче, bo'ladi. Уже sizlarga ko'rsatib berdim, уже qaysilar nima. Xullas, pulimizni ham уже sizlarga o'rgatish paytida уже 61 ga ko'tarib qo'ydik. Bo'ladi, normal, короче. Xullas, bugungi videomiz mana shu edi. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar do'stlar.